Assalomu alaykum, Z muallima kanaliga xush kelibsiz. Bu kanalda biz ingliz tilini mukammal darajada o'rganamiz. Lekin qadam ba qadam har bir mavzularni yaxshilab tushungan holda o'rganamiz. Ushbu videomda men sizlarga Amerikaga ketish usullari haqida gapirmoqchiman. Agar qiziqib qolgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Demak, Amerikaga ketishning usullari juda ham ko'p. Lekin menga eng yoqadigan usul bu o'qish orqali, ya'ni grant scholarships, grants yutgan holda Amerika o'qishlarida tahsil olish. Bunday programmalar, bunday loyihalar, bunday grantlar juda ham ko'p. Misol uchun, hozirda start berildi Global UGRAD programmasi, SUSI, Tech Women va hokazo. Bugungi videoyimda esa men sizlar bilan aynan Global UGRAD programmasi haqida gaplashmoqchiman. Global UGRAD programmasi 2008-yilda tashkil qilingan bo'lib, u bakalavr bosqichida tahsil olayotgan talabalar uchun mo'ljallangan va unda hozirgi kungacha 2200 dan ortiq talaba uje qatnashib ulgurdi. Bu grantni yutganlar Amerika Qo'shma Shtatlarida bir semestr davomida tahsil olish imkoniyatiga ega bo'lishadi va bunda hamma xarajatlar, samolyot tickets, biletlar, samolyotga biletlar, u yerdagi yashash xarajatlari, o'qish xarajatlari, application fee, hammasi bepul va Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonasidan to'lanadi. Lekin bu loyihada, ya'ni bu grantni yutganlar o'zlari borayotgan universitet yoki yashash joyini tanlash huquqiga ega emaslar. Ya'ni shtat, universitet va yashash joyini tanlab bo'lmaydi. Ya'ni bu programma mas'ullari o'zi sizni kerakli joylarga joylashtirishadi, lekin fanlarni tanlashingiz mumkin. U yerda sizga yordam beruvchi murabbiylar bo'lishadi, ular bilan maslahatlashgan holda o'z qobiliyatlaringizdan kelib chiqib, o'zingiz qiziqgan va o'zingiz o'qishni xohlagan mavzudagi, ya'ni fanni tanlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, bu o'qish granti bo'lganligi sababli unda faqat talabalar qatnasha olishadi, ya'ni O'zbekistonda nafaqat O'zbekistonda, balki Yevroosiyodagi, keling faqat O'zbekiston haqida gaplashamiz, O'zbekistonda bo'lganligimiz uchun. Ya'ni O'zbekistondagi 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs bosqich talabalari qatnashishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni 1 yilni Amerika Qo'shma Shtatlaridagi universitetlarda o'qib qaytib kelishadi. Yosh chegaralangan, 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan talabalargina qatnashishlari mumkin. Va e'tibor bering, o'qish Amerika Qo'shma Shtatlaridagi universitetlarda bo'lganligi sababli ingliz tilini yaxshi bilish juda ham muhim. O'zbekiston oliygohlarida 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs bosqichlarida o'qilgan 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan ingliz tilini mukammal darajada yoki hech bo'lmaganda intermediate darajasida biladigan talabalar, siz 31 dekabr 2019 yilgacha ushbu arizaga topshirishingizni maslahat beraman. Chunki bunday imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarida umuman bepulga hamma xarajatlar qoplangan holda o'zingiz sevgan, o'zingiz qiziqgan sohani 1 yil davomida, 1 semestr davomida o'qish bu qanday ham katta baxt hisoblanadi. Demak, 31 dekabrgacha imkoniyatingizni boy bermang, hozirdan arizalar to'ldirishni boshlang. Bir narsani unutmaslik kerakki, ushbu programmada, ushbu grant yutgan studentlar Amerika Qo'shma Shtatlarida 1 yil tahsil olganlardan so'ng uyga qaytishlari shart va bu 1 yil davomida
ular J1 vizasi bilan ta'minlanishadi va eng asosiy shart bu ularning uyga qaytib olgan ko'nikmalari, olgan bilimlarini o'z yurtlarida, o'z tengdoshlariga o'rgatish va jamiyatga O'zbekiston Respublikasi yoshlari rivojiga o'z hissalarini qo'shishlari. Men ilk bor bu programma haqida 2010-yilda eshitgandim va o'sha yili meni do'stlarim bu programmada qatnashish harakatini boshlashgandi. Men qatnashmaganimning sababi u yerda har xil menga to'g'ri kelmaydigan shartlar bor edi va unchalik hafsala qilmagandim, chunki yoz davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lishimni bilgandim. Lekin meni kursdoshlarim, ya'ni biz Amerika Qo'shma Shtatlarining grant asosida tashkil qilingan Micro Scholarship Program Access programmasida tahsil olgandik va shu programmadagi kursdoshlarim, o'rtoqlarim qatnashishgandi va ulardan Diyora degan o'rtog'im 1 yil davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qib tahsil olib kelgan. Va men Diyoradan o'zining boshdan o'tkazganlari, personal experiences, tajribalari bilan bo'lishishini iltimos qildim. U juda ham band. Ularning My School degan o'quv markazi bor. Agar siz Kadishova atrofida yashasangiz, ushbu o'quv markaziga borishni va shunday mukammal bir ustozdan tahsil olishni maslahat beraman. Diyora qanchalik band bo'lishiga qaramay, menga va sizlarga ushbu programmada qatnashgani, arizalar to'ldirishda nimalarga e'tibor berish kerak, hamma-hammasi haqida intervyu berdi va agar bu sizga qiziq bo'lsa, videoni ko'rishingizni maslahat beraman. Mana bu yerga bossangiz, videoga o'tasiz.